Avvalambor assalomu alaykum barcha-barchaga. Bugun mana yana shanba, sizlar bilan Odina To'xtasinova. Izohlarni hammasini o'qib chiqdim. Ko'plab insonlar meni shunchalik qo'llab-quvvatlab, sizlarga kattakon rahmat aytaman va izohlarni orasida ovqatlantiruvchi kremni ko'rsatib bering deb qilib. Albatta, bugun sizlarga eng oson, eng zo'r ovqatlantiruvchi kremni ko'rsatib beraman. Qani ketdik. Bugungi osongina maskamizga kartoshka va yana daf sovun kerak bo'ladi. Qanaqa qilishni endi ko'rsatib o'taman. Ana endi maskamizni boshladik. Kartoshkani artib olamiz. Albatta, buni uyda qilib ko'rganingizdan keyin izoh qoldiringlar. Birinchisini o'zidayoq o'zgarib sezasizlar, oqartiruvchi eng zo'r maskadan bittasi bu ham. Bir haftada 2 marta qilsangiz bo'ladi. Kartoshkamizni artib oldik. Ham oson, ham qulay, ham uyda bu narsalar menimcha hammaning uyida bo'lsa kerak. Mana bu eng kichkina qirg'ichdan o'tkazib olamiz. Qirg'ichdan o'tkazib olamiz. Bu maskani allergiya yoki nimadirlar o'zgarishlar sezmaysizlar, chunki umuman ziyoni yo'q maska. Lekin bir haftada 2 marta qilinglar. Na ortig'i ko'proq. Hozir bahor, ko'chaga chiqishdan oldin quyosh krem albatta suringlar. Qirg'ichdan o'tkazilgan kartoshkamizni yana buni bir marta kartoshkadan suvini ajratib olishimiz kerak. Xohlasangiz setkadan foydalansangiz bo'ladi, xohlasangiz marlidan. Yuzi oqarishga kartoshkani mana kartoshkamizni suvini chiqazib oldik. Bu menimcha 2 kishiga yetadi. Ana endi daf suvimizni qirg'ichdan o'tkazib olamiz. Savol bergan ekansizlar, daf suvidan boshqa suvdan bo'ladimi? Yo'q, faqat daf suvun. Hech nimasi yo'q, bodringli yoki ana rozvi korobkali daf suvlar chiqib ketgan, ular emas, faqat xuddi shundan topasizlar va foydali tarafi shunda. Hozir buni endi qirg'ichdan o'tkazib olamiz. Buni ham mayda tarafidan o'tkazamiz. Yarim qoshuvcha o'tkazsangiz yetadi. Juda ham zo'r maska qilib ko'ringlar, albatta sizlarga yoqadi. Mana ozgina o'tkazib oldik. Mana qirg'ichdan ham o'tkazib oldik. Endi buni kartoshkani suviga aralashtiramiz. Bitta qizimizga savol bergan ekanlar, tayyor magazinda shuncha kremlar, skrablar bor, tayyor olib sursa bo'ladi-ku deb tiladi. Lekin ularni foydasidan ko'ra uyda tabiiy qilganingiz 1000 marta yaxshiroq. Chunki ba'zi tabiiy narsalardan qilingan narsalar ximikati bo'lmaydi 100%, ichida o'zingiz tayyorlab uy sharoitida xotirjamgina qilsangiz bo'ladi. Ba'zi bir insonlar bor, endi uyda o'tirgan kelinlarimizdan ba'zi birlarini balkim qurbi yetmaydi. Bu sharoitida kartoshka ham bor, suv ham bor. Endi buni qaranglar. Juda ham yaxshi aralashtirishimiz kerak. Men qo'shib solib qo'yaman, vilkada aralashtirib beraman. Yaxshilab aralashtiringlar. Qo'yishim kerak edi. Kechasida sizlarga video olaman. Albatta, Bobur yordamida. Bobursiz men video ola olmayman, chunki unchalik videolar olishni istamasman. (Gülüyor)
serialga tushayotganda unchalik hayajonlanmayman, lekin mana shu maskalarni ko'rsatayotganda nimagadir hayajonlanaman. Tomog'im qurib, gapirolmay, burnimda gapirib, ancha maskamiz ham gapirib o'tirganimcha maskam tayyor bo'ldi. Maskamiz mana shunaqa holatda bo'ladi. Bu 2 kishiga yetadi. Bemalol yuzingizga surib 15-20 minutdan keyin yuvib tashlasangiz bo'ladi. Men sizlarga hozir qo'limga surtib ko'rsataman. Yuzimga ko'rsatsam video olishga qiyin bo'ldi. O'shaning uchun bugun model yo'q. Ofisda olaman videoni. O'shaning uchun xafa bo'lmaysizlar degan umiddaman. Hozir 20 minut yarim soatda bu oppo bo'ladi. O'zi faqat sizlar bilan maska qilib ko'rsatayotganda o'zim ham maska qilaman, bo'lmasam syomka bilan ovora bo'lib hech vaqt ajrata olmayman. Syomka bo'lmasa nima bo'lsa yuzimga surib olaman. Ko'rib turganingizdek surib oldim. Hozir 20 minutdan keyin sizlarga yuvib ko'rsataman. Buni faqat qo'lga emas, yuzingizga qilsangiz bo'ladi. Mana bunaqa joylarda tirsagingiz qorayotgan bo'lsa, albatta hamma joyga sursa bo'ladi bu maskani. Umuman zarari yo'q, umuman. Sizlar ham qilib ko'rgandan keyin albatta izoh qoldiringlar, qanaqa o'zgarish sezdinglar. O'shunaqa nima deydi, izohlarni ko'rsam shunaqa xursand bo'lib ketaman, qilib ko'rdik, zo'r bo'ldi deysizlar-ku. Men yana sizlarga maskani ko'rsatib berishga harakat qilaman. Mana. Tayyor. 20 minut kutamiz endi. Mana qizlar qo'limni yuvib oldim. Mana bunaqa ozgina sizlarda ham qizarish paydo bo'lsa, hech ham xavotir olmanglar. Bu tabiiy holat, ozgina qizartiradi. Chunki sovun 15-20 minut yuzingizda turadi. Shuni hisobiga. Albatta, qilib ko'ringlar sizlar ham. Mana bugun osongina uy sharoitida yuzni qanday oqartirishni ko'rsatib o'tdim. Albatta, buni uy sharoitida bemalol qilishingiz mumkin va yana yuzingizda qanday muammolar bor? Va qanaqa maskalarni ko'rishni xohlaysizlar? Albatta izoh orqali qoldirishingiz mumkin. Hammasini birma-bir o'qib chiqaman. Yana bitta narsa, shunchalik bundan oldingi videolarimni ko'plab izohlar qoldiribsizlar, qo'llab-quvvatlaganingiz uchun kattakon rahmat. Sizlarni qo'llab-quvvatlashingiz biz uchun juda ham muhim. Oldindan kattakon rahmat. Yanagi shanbagacha sog'lik salomatlikda ko'rishguncha.